Assalomu alaykum, hurmatli Munhouse obunachilari. Bugungi obyektimiz Yangi Hayot tumanida joylashgan 4 xonali dubleks kvartira. Umumiy maydoni 103 kvadrat. Mana bu yerda mehmonxona, ya'ni zal joylashgan. Eslatib o'taman, mebel texnikalari bilan sotilyapti. Mana bu yerda esa detskiy spalniya bor. Mana bu yerda umumiy sanuzel. Kirishimiz mana shu eshik bo'ladi. Kirganimizda chap qo'lda kuxnya keladi. Mana kuxnya stroyni shkaflar qilingan. Ana endi mansardaga ko'tarilamiz. Mana 2-qavatdan 3-qavatga, ya'ni mansardaga ko'tarildik. Mana 3-qavatda konditsionerlar qo'yilgan. Mana bu yerda yana bitta detskiy spalniya bor. Hisobda 3-ta spalniya, 1-ta zal. Mana bu yerda roditelskiy spalniya bor. Bu spalnikimiz ichida sanuzel joylashgan. Eslatib o'taman, Yangi Hayot tumani 4-chi metro bekati 103 kvadrat 4 xonali mansardali kvartira. Qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqinglar. Opisaniyada narxlari, telefon raqamlar yozilgan. Fikr mulohazalarni kommentariyada qoldiringlar. Videomizga like bosishni unutmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat.